Yaxshimisilar, do'stlar? Tünovin akşam bir jodiyan yetib, bu jodiyanda 直播 qilaylik desak, pek kichik, ya tomoq yetib yegani bo'lmayki. Shuning bilan bu oshxonada tünovin kechda Nurumim bilan Rojamu yegandik. Rojamusi bek peyizga, bek peyizga buga adigan kepmi? Rojamudan bir tal yeb mayli. Bu rojamuni yemasak armondilan ketadigan o'xshaymiz deb rojamuni yeyapmiz. Yeb bo'lib, yana bir 50-60 kilometr qoldi. Mao Zedongning haykalini ko'rdik yerga. Eshaga bormoqchi. Yana tushdan keyingacha berib bo'lamiz. Hozir yomg'ir yog'yotidi. Tushdan keyingacha g'ayrat qilaylik. Tünevin akşam yuvgan kiyimlarning birisimi qurmabdi. Elim yaxshi ma kiyimimni yumabdimanki. Buni yuvganmasam yo'llar kiyimni kiyib mangatdim. Bugun quritib yetmasam u kiyim qurab qoldi. Shuning uchun balduroq berib kiyimni quritib ishni qilay. Yana 20 kilometr 900 metr qoldi. 20 kilo 900 metr degani 20 kilometr. 20 dan 9 kilometr deydi, to'g'ri gap. 20 kilo 900 metr. 20 kilo deganning nima gap? 20 kilo 900 metr. Unda emas. Kilometr desa? 20 dan 900 kilometr. Ya ben yegil adaqdi. Mana tamam. Ha. Ha, bo'ldi. Voy, bo'ldi. Odamlar. 有你有我，感谢您的遵守。尊敬的游客朋友们，根据国家文旅部客流控制要求， Bölüşüp haydab kirgani bo'lmaydi. 橘子洲景区实行微信预约参观， Juda bo'ldi. 请您使用预约码验证入园。未预约的游客，请您。 Yaxshimi, do'stlar? Sayyodin Shinjon qarab mevotgan asardan sizlarga salom. Biz bugun 27 kuni Changshaning Juzdu degan yerga keldik. Aning ichiga kiraylik desak, uning ichiga yuya qilib, undan keyin kirimizga, uning ichiga velosipedlarni kirgizmaydigan o'xshaydi. Shuning uchun biz velosipedlarni bir yerga o'rinlashtirib yetib, undan keyin ichiga yuya qilib kirmoqchi. Ichining manzarasini ko'rmoqchi bo'lsanglar, bizga ergashinglar. Rahmat. Mangandaq? Mana. Mangalik. Nima degan cho'ng shahar bu Changsha degan. U cho'ng. O, shu boshdan, o, shu boshqa butun hammasi bino ekan-ku. Lekin moyil bizning daryo bo'yidan Hayjingning yo'llariga bak o'xshaydi ekan.